Biz 5 dona oldilar. Mana shunaqa 5 ta 6 talilar ham bemalol murojaat qilaverasizlar. Pochta orqali jo'natib beramiz, xudo xolasa. Har biri o'zini nomi o'ziga yozib yopishtirilyapti. Donlar, bugun 3-dekabr 2025-yilda Andijon viloyati qayerdan tog'a? Qo'rg'ontepadan, Xonoboddan bizni obunachilar mana shu akalarimiz. Qachondan beri kuzataman deysiz tog'a? 22-yildan beri. Pashi 4 yil bo'lib qolibdi. Ha, 4 yildan beri sizni ko'raman-da. Men hamma blogerlarni ko'raman. Uzumchilarni. Uzumchilarda. Mana ko'chatchilar ham bor. Ana bu pechkachilar bor, travelgachilar bor. Hammasi bor meni nomeri. Ko'chatlar ma'qul keldimi? Albatta. Ko'chatlar zo'r ekan. Yaxshi ekan. Xudo xolasa. Akamlariga mana chiroyli qilib upa-ko'pkalarda qilib, ko'chatlarda sortlarni yozib berdik. Akalarimiz uyga. Alloh rozi bo'lsin, rahmat hammalarga. Rahmat. Qatnashinglar, kelinglar. Kelaverasizlar, lakasani tushuntirib beramiz. Marg'ilon Yozyovon yo'lida, trassani bo'yida kelaverasizlar, keladiganlarga lakasa tashlab beramiz. Salomat bo'ling. Yana bitta pochtamiz Farg'ona viloyati Buvayda tumaniga 2 metrlik ko'chatlarimizdan yuborib beryapmiz. 50 dona jami. Mana tomirlarni upa-ko'pka qilib, zo'r qilib ko'chatlarni mana holat. Bular F1 uzumi. F1 dan akam kichigina qilib, chiroyli qilib boq qilyaptilar xonadonlariga. Shuni biz tavsiya qilib jo'natib beryapmiz mana. Mana qadrdonlar, hurmatli mijozlar, ko'chatlarimizni har biriga mana o'zining nomini yozib, shunaqa qilib to'g'irlayapmiz mana. 1 yoshlik va 2 yoshlik ko'chatlarimiz bizda sotuvda bor. Bugun pochtaga ko'chatlarimizni tayyorlayapmiz. Qiziquvchilar bo'lsa, eng qizig'i mana shu akamiz 5 dona oldilar. Mana shunaqa 5 ta 6 talilar ham bemalol murojaat qilaverasizlar. Pochta orqali jo'natib beramiz, xudo xolasa. Har biri o'zini nomi o'ziga yozib yopishtirilyapti. F1, Shay Muscat. Bizda 10 xilga yaqin assortiment 1 yosh va 2 yoshlik uzum ko'chatlarimiz mavjud sotuvda. Aloqaga chiqaverasizlar. Donlar, biz mana uzum ko'chatlarini 1 yoshlik va 2 yoshli uzum ko'chatlarini pochtaga mana tayyorlab qo'ydik, xudo xolasa. Mana uzum navlarimiz 10 xildan oshiqroq, aniqrog'i 10 xil uzum ko'chatlarimiz bor. Xo'p, pochtaga tayyorlab mana bunday qilib har birini telefon nomeri, adresi, hamma narsasini bu yerda hozir yarmi naryoqda ham bor, bir 10 tadan oshiq mijozimizga ko'chatlarni tayyorlab qo'ydik mana. Qoplarga upa-ko'pka qilib, chiroyli qilib. Hozir buni pochtaga olib borib beramiz. Pochtamiz xudo xolasa o'z adreslarigacha yetkazib berishadi. Azizlar, eng muhim ma'lumotni ham eslatib o'taman. 5 ta 6 ta olsangizdan bemalol bizga aloqaga chiqavering. Bizda 5 ta sotilmaydi, 10 ta berilmaydi, 4 ta berilmaydi deyilmaydi. Imkon qadar insoniylik nuqtai nazaridan o'sha 4 ta 5 talarni ham berib yuborishga harakat qilamiz. Chunki har bir mijoz biz uchun bir xil hisoblanadi. 50 ta olgan ham, 4 ta olgan ham biz uchun bir xil. Hammasi biz uchun mijozimiz. Mana shular ham 10 ta, 4 taliklari ham bor, mana bu yerda 4 dona olganlar ham bor. Shularni ham imkon qadar berib yuboryapmiz. 2 yoshlik va 1 yoshli uzum ko'chatlarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Qoraqalpog'istondagilar ham telefon qilaverasizlar. Qoraqalpog'iston To'rtko'l tumaniga mana pochtamizni berib yuboryapmiz. 30 dona 1 yoshlik avatar va manikir finger. Pochtalarimizni mana tayyor qilyapmiz, hali ham tayyorlayapmiz. Aloqaga chiqaverasizlar, ko'chatlarni zo'ridan, chiroylisidan qilib beramiz, xudo xolasa mana.